Assalamu alaikum hammaga yana sizlar bilan o'sha Bunyod Dubay vlogimiz. Bugungi vlogimizda mehmonxonada qanday o'sish va u yerda o'z kasbingizni o'zgartirish haqida gaplashamiz. Oz bo'lsa ham sirlarni o'rgataman. Faqat ishimni aytmayman. Qani video yoqsa like bos, orqasidan obuna bo'lib qo'yinglar. Unda videoni boshlaymiz. Oldingi videoda aytib o'tganimda mehmonxonada ishlashdan o'zim gashti bor va u yerda o'zicha juda ham tez va qulay imkoniyatlar tiqilyotibdi. Bulardan bittasi masalan har bir kompaniyada 6 oyda shu cross training olsangiz bo'ladi. Cross training bu shu masalan ofitsiant bo'lib ishlayapsizmi? Ofitsiant bo'lib ishlagandan keyin reservchilikka qabulga o'tmoqchisiz. Qabulga o'tish uchun siz o'sha kompaniyadan so'rasiz, shunaqa men shunga o'tmoqchiman reservchilikka. Menga cross training ber deysiz. Cross training beradi, 60 soat bo'ladi cross training. 60 soatni bajargandan keyin o'sha masalan ishdan tashqari ishlaysiz, 2 soat, 3 soat ishlab, o'shani o'rganib, hamma narsani to'liq qilganingizdan keyin, 60 soat to'ldirganingizdan keyin, ular sizga bitta sertifikat beradi. Sertifikat shunaqa haqiqatan reception training olgan va shuni qoyilmaqom qilib, qotirib bajarib qo'ydi deb turib, qo'lingizga sertifikat beradi. Agar u yerda o'zingiz kompaniyangizda vakansiya bo'lsa, ish o'rni bo'lsa, sizni ishga olishadi. Agar mabodo bo'lmay qolsa, boshqa kompaniyalarga masalan reseptionlikdan mana trening bor, mana shunaqa hamma narsadan bilaman desangiz, albatta xudo xolosa ishga olishadi. Endi buni masalan o'zir oson yeri yo'q. Reseptionni turib ishlash emas. U yerda o'zingizni ko'rsatishingiz kerak, yana jon berib ishlashingiz kerak. Shu menejerga o'zingiz yaxshi ko'rsata olishingiz kerak. Kerak bo'lsa o'sha menejer bilan yaqin bo'la olasiz va team leaderlar bo'ladi, supervisorlar bo'ladi. Hammasini oldida o'zingizni jonni jabborga berib yorib ishlasangiz, duplani kiyib olinglarchi bo'lsa, xullas shunaqa o'zingizni ko'rsatib ishlasangiz, albatta siz o'zingiz, masalan, o'zingizni karyerangiz, o'zingizni kelajagingizni qurib, o'sha yerda ishingizni davom ettirasiz. Ma'lum kelajakda o'sha joyda menejer bo'lib yoki katta general menejerlar bo'lib, GMlar bo'lib yurishingiz nasib qilib qolar. Sizlarga bitta maslahat edi. Bir o'sha mehmon bilan ishlashda hammasidan iloji bo'lsa kommentariy. Kommentda o'sha booking.com va boshqa nimalar bor, saytlar bor, o'sha joyda o'zingizni ismingizni qo'ydirib, ha mana shunaqa Bunyodman, masalan, Bunyod Zorish bizga xizmat qildi va ko'p masalan yaxshi ma'lumotlar berdi deb agar siz komment olsangiz, siz u joyda o'zingizni nima deydi? O'zingizni obro'yingizni ko'tariladi. Har oyiga masalan 2 ta, 3 ta yoki 4 ta, 10 ta ham olishingiz mumkin. U o'zingizga bog'liq, mehmon bilan qanday qilib gaplashish va ularning ko'nglini olish, shunaqa. Mana Rossiyadan yoki Qozog'iston, Qirg'izistondan mehmonlar keladi. Ular bilan rus tilini bilsangiz, chiroyli gaplashib, bitta komment yozib qo'y deb turib yozdirib, konkretni qilib o'zingizni obro'yingizni ko'tarsangiz bo'ladi. Shunda ham masalan o'zingiz ish joyingizda sizni pozitsiya, ya'ni o'sha pog'onaga ko'tarilish uchun bitta xizmat bo'ladigan narsa shu komment hisoblanadi. Qaliklar yana masalan, mehmonxona uy beradi, oziq-ovqat, kiyimingizni yuvadigan hamma boshqa laundry, boshqa shu kir yuvadigan xonadagacha hamma narsaga beradi. Masalan, mana mehmonxonada ishlayman va mana o'sha o'zimni kelajagimni shu yerda qurish uchun harakat qilayotganman va sizlarga shuni ozgina bo'lsa ham sirini, maslahatlarini bermoqchiman. Keladigan akalarimizga, ukalarimizga yoki ishga kirmoqchi bo'lganlarga shu maslahat beraman. Hozir mana aka xonani ko'rsataman, ko'rasizlar, qanaqa xonada yashaymiz va qanaqa imkoniyatlar borligini ko'rsatib o'taman. Yuritilar turadi eshigini oldida. Hammasi masalan nazorat ostida turadi. Shunaqa.
من یاد هر خلوی نبار. من که هکی بار، استول هکی اسمه. شنا که کیم بود پلاستیشن. کیم تنیس. بیلیارد استول. خاله زنگش مزه اول طرف پلاستیشن نشین زمان که من بیاید من که چوزه دیگرم باره که. خلاص چیه دیوز گویانه که. Please don't smoke inside the games room. چکش میکنم مثلا کن؟ چون چه بیده کامپیوتر خدمات لری بود اوزی خلاص و باید play room یعنی یه شه نماز و قیدیا خونه و من اد اوفیس و چونه که من اون شو کریویدیان خانه است. بو کریویدیان خانه است. پس از یوزیز تو است کروت است. من است لگیم که نه تو، من است لگیم که نه. کینال و ترشیز چرت مس. که بروش تو هر بر ساعت افتوبس بار. شو افتوبس گه چک. شکه چه بارب. و باش کرد کوچه گه چک ماشو سعیزم کوچه گه چک سعیز بله ده. من اینده. İşini başlayalımız.